Akvariumchilarning ko'pchiligi kasal baliqlarni davolash uchun bir xil doridan foydalanadi. Bu metilin ko'ki. Lekin u qanday ishlaydi? Haqiqatan ham bakteriya va zamburug'larni yo'q qiladimi? Metilin ko'ki bu gidrosiklik aromatik bo'yoq moddasi hisoblanib, uning kimyo formulasi quyidagicha. Bu modda 1876-yilda sintez qilingan va dastlab tibbiyotda ishlatilgan. Keyinchalik u akvakulturada bakteriya va zamburug'larga qarshi antiseptik sifatida qo'llana boshlandi. Ko'p akvarium kasalliklari zamburug'lardan kelib chiqadi. Masalan, saprolegniya. Metilin ko'ki zamburug' hujayrasiga kirib, uning metabolizmini buzadi. U elektron transport zanjirini ta'sir qilib, zamburug' hujayrasining energiya ishlab chiqarish jarayonini to'xtatadi. Natijada spora rivojlanishi to'xtaydi. Hujayra nafas olishi buziladi. Zamburug' nobud bo'ladi. Bakteriyalarga ta'siri. Akvariumdagi ko'plab bakterial infeksiyalar quyidagilar bilan bog'liq: Aeromonas va Pseudomonas. Metilin ko'ki bakteriya hujayrasiga kirib, ularning oksidlanish qaytarish reaksiyasini buzadi. Bu jarayon bakteriyaning energiya ishlab chiqarish tizimini izdan chiqaradi. Natijada bakteriya metabolizmi buziladi. DNA sintezi sekinlashadi. Hujayra nobud bo'ladi. Metilin ko'kining foydalari. Metilin ko'ki akvariumda bir nechta muhim vazifani bajaradi. Zamburug' infeksiyasini davolaydi. Baliq tuxumlarini zamburug'lardan himoya qiladi. Ayrim bakteriya kasalliklarini kamaytiradi. Suvdagi ayrim toksinlarning ta'sirini pasaytiradi. Ammo metilin ko'ki hamma vaqt ham foydali emas. Zararlari. Foydali infeksiya. Bakteriyalarni kamaytirish mumkin. Akvarium filtri biologiyasini buzish mumkin. O'simliklar uchun zararli bo'lishi mumkin. Yangi akvarium boshlovchilarda o'ylantiradi. Aptekada sotilgan zelyonka. Bu metilin ko'ki. Akvariumda yana bir antiseptik ishlatiladi. Bu zelyonka, ya'ni brilliant yashili. Farqi: metilin ko'ki yumshoq antiseptik, tuxumlarni himoya qiladi, kamroq toksik ta'sir ko'rsatadi. Zelyonka kuchli antiseptik, zamburug' va parazitlarga kuchli ta'sir qiladi, lekin baliqlar uchun ko'proq toksik bo'lishi mumkin. Xulosa qilib aytganda, metilin ko'ki akvariumda eng foydali antiseptiklardan biridir. Lekin uni noto'g'ri ishlatish akvarium ekotizimiga zarar yetkazishi mumkin.